Samudin, nima uxlamayapsan e? Shashlik yegim kelyapti. Ey, kechasi 2:30 da qanaqa shashlik? Ey, men o'zim uchun emas, bolangiz uchun so'rayapman-ku. Ertalab yeysan. Bu misi bitta ko'zi ko'k bo'lib qolar ekan. Here's the thing. Nere sabr og'ir qalaysan? Kechligimi? Aka, shashlik pishirib bera olasizmi? Ertaga bitta ochaman shashlik qoladi. Yo'q, aka, hozir kerak edi-da. Sen chumomisan, soat necha bo'ldi? Ey, chumo. Ma'muriy sal noto'g'ri pishmayaptimi? Men pishir, men uxlayman, pishir. Ye! To'ydim dedim-ku. Boshqa narsa qilgim kelyapti. Nima qilging kelyapti? Masa. Ey, go'shitligi ham taksi ko'z bo'ladim, odam. O'zim uchun emas, bolamiz uchun. To'xta! Kireyapti! Oke, uzilmay bor. Bunda 2 xat edi. Qarang, oke. Men qaro. Sani tanishingmi bu? Bu timini tanimayman, deman bu. Uzr. Oke, uzr. Tor, mina. Hello. Mana. Mana shu bada? E, bu masidi, u bobo deydi. Kuchugu, it. E, men bilmayman. Men buni nima qilaman? Ana qayga? Endi bildim nima kerakligini. Massa. Konechno massa qilasan de. Mojito fresh bo'ladi-yu, achako va mojitosi bo'ladi-yu, massa qilmaysanmi? I, ikki qat bo'lib taksi ko'z bo'lsalaring, xohlagan kuyingni solasan-la. Keng zafar. Men ikki qat bo'laman, men taksi ko'z bo'laman. Tushundingmi? Qiziq berasmi? Endi bu sani kuchingga bog'liq.